Bir kun keladi, tillar lol, ko'zlar yumuq, nafas to'xtagan, oyoq-qo'llar endi harakat qila olmaydigan, qalblar larzaga kelgan holat bo'ladi. Inson dunyo bilan xayrlashadi. Bu kun albatta keladi. Bu kun hammani kutyapti. Sevganlar ortida yig'laydi. Vaqt esa uni oxirat manziliga yetaklab boradi. Bu manzillarning birinchisi qabr. U haqida payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom qabr jannat bog'laridan bir bog' yoki do'zax chuqurlaridan bir chuqurdir dedilar. Qabr sohibi agar unda najot topsa, qolgani undan-da yengil bo'ladi. Qabr oxirat yo'lining boshlanishi. Kishi unga kirishi bilan oxiri qayerga borishini sezadi. Najot topsa, qolgani undan-da yengillashib boraveradi. Bu joyda nima bo'lishini har birimiz o'ylaymiz. Ammo payg'ambarimiz alayhissalom ummatlarini sukunatga olib boruvchi, umid beruvchi bir hadis aytganlar. 5 toifa inson borki, qabr azobidan omonda bo'ladi. Bilasizmi, musulmon ekanligimiz shu yerda bizning yutug'imiz bo'ladi inshaalloh. Dunyo xuddi atrofi faqat suvdan iborat keng ummonga o'xshaydi. Qayiqda yo'lga chiqqan odam manzilini ko'ra olmaydi. Faqatgina qo'lida aniq koordinatalari borlar manzilni topishi mumkin. Barcha iymonli kishi borki, payg'ambarlari ularga mana shunday aniq koordinatalarni ko'rsatgan. Qabr haqida gap ketganida ko'proq u joy azob maskani bo'lib tasvirlanadi. Lekin qabrda rohatlar ham bor. Chunki Rasululloh jannat bog'laridan biri bo'lishi mumkinligi haqida aytgan. Rivoyatlarda aytiladi, qabrda bir mo'min kishi bo'ladi, unga jannatdagi go'zal hur ayn jufti kelib salom beradi va qabr sohibiga o'zini tanishtiradi. Shunda mo'min kishi unga talpinadi. Hur ayn hozir vaqti emasligi, biroz kutib turishini so'raydi. Lekin mo'min qancha kutadi? Umuman olganda, Odam alayhissalom davridan beri kutayotgan mo'minlar ham bor-ku degan fikr xayolingizga kelishi mumkin. Biz ham qabrga kirsak 1000 yillab yotishimiz mumkin-ku. Mana shunday savollar ko'pchilikning zehniga kelgan bo'lishi tabiiy. Kutish bu eng yomon narsalardan biri. Azob bo'lmasa-da, kutish azob parchalaridandir. Ammo Rasululloh alayhissalom qabr jannat bog'laridan bo'lishi mumkin dedilar. Shunday ekan mo'min kishi kutish degan mashaqqatga ham duch kelmaydi. Boyagi hur ayndan qabr sohibi oldiga durlar, bir munchoqlar sochiladi. Qabr sohibi hur ayndan tushgan bu munchoqni unga qaytarmoqchi bo'lib terishni boshlaydi. Ana shu munchoq donalarini terib bo'lishi bilan qiyomat qoyim bo'ladi. Mo'min kishi vaqt o'tib ketganini sezmay qoladi. Rasululloh alayhissalom mo'minlarga yana xush xabar berib, qabrda fitnaga uchramaydigan 5 toifa inson haqida aytganlar. Ha do'stlar, inson o'lgandan keyin ham fitnalarga uchrash haqida rivoyatlar bor. Ammo ushbu 5 toifa inson borki, ular na fitnaga uchraydi, na azoblanadi, na kutib yotadi. Ularga qabr jannat bog'laridan biriga aylantiriladi. Imom Tabaroniy va Bayhaqiylar rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam najot topuvchi 5 kishi haqida aytganlar. Keling, mana shular haqida aytib bersak. Ushbu baxtli 5 kishining biri shahid, ya'ni jonini Alloh yo'lida fido qilgan inson. Shahidlar yer yuzidagi eng oliy darajali insonlar. Ular hayotlarini, farzandlarini, mol-mulklarini emas, jonlarini Alloh uchun fido qiladilar. Ular vafot topganlarning eng afzallari, hisobsiz jannatga kiruvchilardir. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda ular haqida shunday deydi: Alloh yo'lida jangda o'ldirilgan zotlarni hargiz o'liklar deb o'ylamang. Yo'q, ular tirikdirlar. O zotlar Alloh o'z fazl va karami bilan bergan ne'matlaridan xushnud hollarida bahramand bo'lmoqdalar va hali ortlaridan yetib kelmagan birodarlariga hech qanday xavf va xatar yo'qligi va g'amgin bo'lmasliklari haqida xush xabar bermoqdalar. Oli Imron surasi 169-oyat. Shahidlar qabrda azob ko'rmaydilar. Zotan ular allaqachon jannat hidini his qilgan, dunyo g'amlaridan qutulib, rizqlanayotgan holda bo'ladilar. 5 toifaning ikkinchisi robitada turgan kishi, ya'ni dinini himoya qilib, musulmonlarni qo'rib turgan posbon. Bu insonlar jang maydonlarida emas, balki chegarada, ilm va ma'rifatda, g'oyada, uyqulardan voz kechib, dinini va musulmonlarni himoya qiladi. Ular ummatning qahramonlaridandir. Bir hadisda aytilgan: bir kun va bir tun robitada musulmonlarni qo'rib turish, bir oy nafl roza tutish va qiyomul layldan afzaldir. Mana shu toifa ham vafot topib qabrda yotganida, ularning iymon uchun musulmonlarni qo'rib turgan kechalari unga guvohlikka o'tib azobni to'sadi.
Bularning misoliga davlatimiz chegarasida turgan harbiylarimizni aytish mumkin. Agar ular ixlos bilan shu amalda qoyim tursalar, inshaalloh ular qabrda najot topuvchilar qatorida bo'ladi. Endi 3-toifadagi baxtli inson esa Mulk surasini yodlab, uni har kuni tilovat qiluvchi odam. Kimki har kuni undan 10 oyat yoki to'liq o'qisa, u qalbini, dinini, hayotini Qur'on bilan ziyo qilgan inson hisoblanadi. Qur'on uning qalbiga nur bo'lganidek, qabriga ham nur bo'ladi. Rivoyatlarda Mulk surasini yodlab, uni o'qib yurgan kishi vafot topib qabrga kirganida, farishtalar uni qattiq hisob qilish uchun yaqinlashmoqchi bo'ladi. Shunda uning qalbida yashagan Mulk surasi jonlanib, nido qiladi. Yo Parvardigoro, bu bandang hayotini men bilan o'tkazdi, menga amal qilib yashadi. Yo Parvardigoro, agar bu bandangni azoblamoqchi bo'lsang, unda meni uning zehnidan chiqarib tashla deydi. Mana shu insonlar ham qabrda najot topuvchilardir. Har kuni 10 oyat bu 3 daqiqaga yetmagan vaqt. To'liq sura esa 7 daqiqa bo'ladi. Har kuni 7 daqiqa vaqt hisobiga abadiy omonlikka, rohatga ega chiqish mumkin. 5 ta baxtli odamning 4-toifasi bu juma kuni yoki juma kechasida vafot etgan inson. Juma musulmon haftasining ayyomi. Bu kunda dunyoga kelganlar bor, vafot etganlar bor. Juma kuni yoki juma kechasida vafot etgan banda uchun payg'ambar alayhissalom shunday deganlar: kim juma kuni vafot etsa, qabr azobidan omonda bo'ladi. Bu Allohning maxsus fazli. Har birimiz shu kunda vafot etishni so'rasak arziydi. Biror yaqiningiz hayotida islom bilan odamlarga ozor bermay, qo'ldan kelgancha musulmonchilikka amal qilib, juma kunida olamdan o'tgan bo'lsa, muborak bo'lsin. U odam najot topuvchilar qatorida. Agar u erkak kishi bo'lsa, hozir Hurayndan tushgan durlarni terish bilan band bo'lsa ajab emas. Qabr azobidan najot topuvchi 5-toifadagi inson bemorlikka sabr qilib, qorin og'rig'i bilan vafot etgan odamdir. Har bir og'riq gunohlarni yuvuvchi. Agar banda dardga sabr qilsa, u gunohlardan poklanadi. Sabr gunohlarni yuvadi, qabr azobidan to'sadi. Ibn Hibbon va Imom Ahmaddan kelgan rivoyatda payg'ambar alayhissalom shunday dedi: kim qorin og'rig'idan vafot etsa, unga qabr azobi berilmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyatlarida esa musulmonga ozor bergan har bir narsa, xastalik, tashvish, g'am, hatto unga botgan tikon ham gunohlarini yuvib ketkazadi deganlar. Sabr qalbdagi eng go'zal bir xazina. Sabr qilgan banda qabrda ham sababsiz azoblanmaydi. Inson hayoti tugallanadigan sayohat. Har bir nafas bu safarga qadam. Lekin bu safarning oxiri na shahar, na yurt, balki barzax hayoti, qabrdir. Kimdir qabrida hurning munchog'ini terib rohatda yotadi. Kimdir torlikda, g'amda, azobda qoladi. Yuqorida aytilgan 5 toifaning biri bo'lishlik nasib qilsin. Dunyoga kelganimizda barcha kulib, xursand bo'ldi, biz esa yig'lagandik. Endi dunyodan chiqishda esa hamma yig'lab turgan bir paytda xursand bo'lib, jannat bog'laridan bir bog'ga ketishlik nasib qilsin.